Abdulkadir aka, yana ikkita savolim bor. Mana endi ko'pchilik qiziqtiradi. Biz aytyapmiz etika, estetika, to'g'rimi? O'sha ko'p joylarda xorijiy universitetlarda ham ko'ramiz. Har bir universitetning o'zini kiyimi bo'ladi. Forma deydi. Cambridge'da, Harvard'da. Biz hozir endi yoshlarimizga e'tibor berib aytyaptiki, o'sha yangi universitetlarda forma bekor bo'lar ekan. Bu qanaqa shaklda bo'ladi? Masalan, siz va rektorlar ham qo'shimcha qilish xohlardim. Ikkinchisi, yaxshi bir gap aytdingiz, hali raqamlashtirish to'g'risida. Raqamlashtirishi bizga qanday yaxshi manfaatlari, manfiy tomonlari bor va raqamlashtirish bizga qanday natija berishi kerak? Marhamat. Rahmat. Juda ham yaxshi savollar berdingiz. Birinchi savolingizga men qisqa javob beraman. Qarorni chuqurroq o'qish kerak. Qarorni boshqacha talqin qilish kerak emas bandlarini. Biz har bir oliy ta'lim muassasasiga ham akadem ham moliyaviy mustaqillik berayotgan ekanmiz, kiyim bosh masalasida, kiyinish masalasida, qoidalarni o'rnatish masalasida ham aralashmaymiz. Vazirlik aralashmaydi. Har bir oliy ta'lim muassasasi jamiyatdagi vaziyatdan kelib chiqib, jamiyatdagi holat talabdan kelib chiqib, kiyim boshga, boshqa barcha masalalarga talabni o'zlari o'rnatadi. Endi buni bilish kerak. Oliy ta'lim muassasalaridagi har qanday holat bo'yicha oliy ta'lim muassasa rahbariyatini o'zi javob beradi. Yer tarbiya maskani. O'sha normalarni o'rnatayotgan vaqtga barcha jihat hisobga olinishi kerak. Bu shu o'zlariga bu bo'yicha mustaqillik berilyapti. Ikkinchisi raqamlashtirish masalasi. Bilasiz, mana shu rivojlangan davlatlar amaliyoti, rivojlangan davlatlar oliy ta'lim tizimi barcha sohaga e'tibor bersak, inson omili cheklangan sayin raqamlashtirishda birinchi foydasi korrupsiya yo'qoladi. Ikkinchisi tanish bilishchilik yo'qotadi. Nepotizm, qarindosh urug'chilik yo'qoladi. Eng muhimi insonlar uchun eng qadrli bo'lgan vaqt tejaladi. Pulni tejaladi, asabi tejaladi. Shuning uchun bilasizmi, hozir shunday tartiblar o'rnatilyapti. 2022 yil 1 yanvardan boshlab oliy ta'lim muassasalariga hattoki to'lov shartnoma, o'sha pul to'lash uchun kontrakt blanka deydi, to'lov shartnoma shakllarini olish ham onlayn kechadi. Reyting daftarchasi onlayn. Talaba guvohnomasi o'sha platformaga integratsiya bo'lyapti, pasportni platformaga ID bo'ladi. O'ylab ko'ring, hamma narsa shunga qo'yiladi. Baholar, masalan, erta iltimos bo'lsa, siz ayta olmaysiz-ku. Kompyuterga men ayta olmayman, bahongni tuzatdi, vaqt berildi, o'tmadi, qoldi. Shuning uchun raqamlashtirish, biz HIMIS dasturi bo'yicha ishlayapmiz. O'quv jarayon, ilmiy jarayon, moliyaviy jarayon, boshqaruv jarayon, to'rtta yo'nalish bo'yicha raqamlashtirish yo'lga qo'yilgan, lekin 2022 yilda bu nihoyasiga yetadi. Ya'ni talabani butun bor bo'yi o'qishdagi o'zlashtirishi, odob axloqi, yurish turishi, olgan baholari, darsga kelish kelmasligi hammasi qiziqqan ota-ona uchun uni qo'lida bo'ladi. Ota-onaning qo'lida ham smartfon bor. Bugun hurmatli ota-onalarimizga men murojaat ham qilardimki, farzand tarbiyasida u universitetga kirgandan keyin undan voz kechib bo'lmaydi farzand tarbiyasidan. O'kib tashab qo'yish. Ha, shu universitetga bo'ldi, kirdi, bu universitetga kirdi degani yarim kun yo bir 6 soat 7 soat universitetda bo'ladi. Undan keyin qayerga yuribdi? Telefonida qanaqa programmadan foydalanyapti? Do'sti kim uni aytadi-ku? Sen menga 5ta do'stingni aytsan, shuni o'rtachasi bo'lasan deydi. Do'stlariga qarab unga baho berish kim bilan? Shuning uchun tarbiyani ota-ona va universitet olib borishi uchun ham raqamlashtirish va yana raqamlashtirish faqat va faqat shaffoflikni olib keladi. O'ylab ko'ring. O'zbekiston bo'yicha 156 ta oliy ta'lim muassasasida o'qiydigan hamma talabani ma'lumotini vazir ko'rib tursa, barcha jarayonlarni kuzatib tursa, dars jadvallari onlayn bo'lsa, shunga boryapmiz biz. Raqamlashtirishda birinchi foydasi korrupsiya bo'lmaydi, ikkinchisi vaqt tejaladi.